Assalomu alaykum. Darsliklar bilan ishlash metodikasi. 4-chi ma'ruza. Mavzu: O'rta maxsus kasb-hunar ta'limida adabiyot darsliklari bilan ishlash metodikasi. Barchamizga ma'lumki, ta'limdagi islohotlar natijasida amalda 3 yil faoliyat olib borayotgan akademik litseylar 2 yillik ta'lim muassasalariga aylantirildi. Sobiq 3 yillik tizimdagi akademik litseylarning birinchi bosqichi uchun adabiyot darsligi professor Boqjon To'xliyev tomonidan 2003 yilda yaratilgan. Bu darslikda ta'lim bosqichlari orasidagi uzviylik va uzluksizlikka alohida ahamiyat berilgan. Darslikda qadimgi adabiy yodgorliklar, Firdavsiyning Shohnomasidan parcha, Yusuf Xoshojibning Xutodubilik asaridan parcha, Ahmad Yugnakiyning Hibatul Haqoiqidan parcha, Yassaviy va uning hikmatlaridan, shuningdek, Rabg'uziy Pahlavon Mahmud Saif Saroyi, Xorazmiy, Atoyi, Sakkoki, Gadoyi, Lutfi kabi mumtoz adabiyotimiz namoyandalarining hayoti va ijodi haqida ma'lumot, asarlardan parchalar, ularning o'quvchilar uchun mo'ljallangan adabiy o'quv tahlillari berilgan. Darslikni yaratishda qator vazifalar amalga oshirilgan. Mumtoz adabiyotimizning eng sara namunalari bilan tanishtirish, badiiy asarni o'qib, uni idrok etishga bo'lgan qiziqishni shakllantirish va o'stirish. Badiiy asarning matndagi o'ziga xosliklarini his etish, ko'nikma va malakalarini shakllantirish. Yosh va yo'nalish xususiyatlaridan kelib chiqqan holda badiiy asarni tahlil qilishni o'rganish. Badiiy matn bilan tanishuv, shuningdek, tahlil asosida og'zaki, yozma nutq malakalarini takomillashtirish, rivojlantirish va boshqalar. Bu vazifalarning barchasi akademik litseylarning birinchi bosqichi uchun yaratilgan darslikdagi tegishli qismlarda o'z aksini topgan. Kasb-hunar kollejlari uchun yaratilgan ona tili va adabiyot darsligining adabiyot qismida xalq og'zaki ijodi bebaho boylik, qadimgi adabiy yodgorliklar ma'naviyat durdonalari, sharqona odob inson ziynati, hadis ilmidan saboqlar, mumtoz adabiyot chashmalari, jahon adabiyot xazinasidan, 20-chi asr adabiyoti namunalari, jahon adabiyot durdonalari kabi rukunlarga bo'lingan holda adabiyot namunalari o'z ifodasini topgan. Kadrlar tayyorlash milliy dasturida belgilangan vazifalardan kelib chiqib, hamda vazirlar mahkamasining uzluksiz ta'lim tizimini darsliklar va o'quv adabiyotlar bilan ta'minlashni takomillashtirish to'g'risidagi qarorini bajarish bo'yicha Xalq ta'limi hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tomonidan iste'moldagi o'quv adabiyotlari jiddiy ko'rikdan o'tkazilmoqda va eskirgan adabiyotlar iste'moldan chiqarilmoqda. Ularning o'rniga zamon talablariga javob beradigan darslik va o'quv adabiyotlarini yaratish dolzarb masala bo'lib qoldi. Buning natijasi o'laroq akademik litseylarda adabiyot turkumida o'tiladigan fanlar yuzasidan adabiyot qoidalari Xotam Umurov tomonidan hamda xalq og'zaki ijodi Omonulla Madayev tomonidan darsliklar ham yaratildi. O'rta maxsus va kasb-hunar ta'limidagi adabiyot darsliklarining yaratilishi uchun o'ziga xos talablar mavjud. Agar ta'limning quyi bosqichlari uchun ma'lumotlarning ixchamlashtirilgan sodda bayonlari kifoya qilsa, bu yerda masalaning tarixidan boshlab hozirgi holatigacha ko'rsatilishi, har bir ijodkor va uning asari haqidagi ma'lumotlarning imkon boricha to'liq va mukammal bo'lishi talab etiladi. Darslik deb ataladigan didaktik ashyoda yana bir mezon, muayyan tartib va izchillikka qat'iy rioya etish talab qilinadi. Undagi hukmi xulosalar bahs-munozara bosqichidan o'tib, me'yoriylik xususiyatini kasb etgan ilmiy haqiqatlar maqomida bo'ladi. Shuning uchun ham darslik mualliflari faqat o'z ko'ngil istaklari yoxud iste'dod maylarinigina ifodalash bilan cheklana olmaydi. Har bir darslik o'zining aniq qiyofasi, ifoda uslubiga ega bo'lishi, muayyan pedagogik asoslardan kelib chiqadigan muntazamlikka bo'ysunishi joiz. Shuning uchun ham darslikning barcha muchalari, tarkibi bir tartibda, ifoda tarzi esa bir maromda bo'lishi lozim. Shuningdek, darslik miqyosida adiblarga yondashuv,
Ular ijodni tekshiruvning yagona tamoyili ishlab chiqilishi va shunga qat'iy amal qilinishi maqsadga muvofiqdir. O'rta maxsus va kasb hunar ta'limidagi adabiyot darsliklari ilmiy prinsiplarga tayanishi, shunga ko'ra unda predmetlar aro aloqa ham, tahlillarning teranligi ham bo'rtib turadigan bo'lishi shart. Tahlil qiluvchining keng dunyoqarash va chuqur bilimga ega bo'lishi mana shu talablar zamiridan kelib chiqadi. Umuman olganda, o'rta maxsus va kasb hunar ta'lim muassasalaridagi adabiyot darsliklari qanday mezonlarga javob bermog'i lozim? Birinchi navbatda, bunday darslikka kiritilib, o'rganish uchun taqdim etilayotgan asarlarning badiiyat nuqtai nazaridan istisnosiz tarzda mumtoz bo'lishi qat'iy talab qilinadi. Darslikka kiritilgan asar yoki adib muayyan darajada vaqt sinovidan o'tgan va soha mutaxassislarining e'tiborini qozongan bo'lishi lozim. Chunki muayyan millatning badiiy estetik tafakkuri darsliklar yordamida shakllantiriladi va shularga muvofiq bo'ladi. Shunday ekan, bu darsliklarga kiritilgan asarlarning yuksak badiiyatga egaligi isbot talab etmaydigan haqiqat maqomida bo'lishi lozim. Ma'lumki, umumiy o'rta ta'lim, akademik litsey va kasb hunar ta'limi uchun mo'ljallangan tahlillar o'quv tahlillaridir. Ular o'quvchi uchun yozilgan. Ularda hamma boblik asosiy o'rin tutadi. Albatta, bu yerda hajm va mavzu qamroviga ko'ra muayyan chegaralarning bo'lishi ham tabiiydir. E'tiboringiz uchun rahmat.